Nexia 3 kolonkasini sochib olganmiz, akalar. Bo'lishlari mumkin. Полный ходовой, рулевой kolonka xizmatlari bilan qilib beryapmiz. Hamma запчасти, так, amortizatordan to шаровой hamma narsasigacha o'zimiz tanlab olib beryapmiz, akalarim. Xo'p, bunisi akam Toshkentdan kelganlar, xudo xohlasa, ko'rishlari mumkin, akalar. Bu mashinamiz прямой Toshkentdan kelganlar. Ishlar Toshkentdan, o'zlari Qashqadaryoda bolasi aka. Ko'rishlari mumkin. Bu akamizga ham rulay kolonka xizmatlarini qilib beryapmiz. Tayyor bo'ldi. Instagramdan ko'rib kelganlar aka. Charchamanlaringmi? San qanday o'ylayapsizlar? Sovuq emasmi? Sharoitlar yaxshimi? Choy damla bularga. Mani Charchamanlaring? Qayerdan keldingiz? Maydonda o'chiring. Qaysi tarafdan keldingiz? Assalomu alaykum, hurmatli Jamshid akamni obunachilariga. Xudo xohlasa, рулевой so'zlatgan keluvdik. O'zi Qashqadaryolikman. Ana shunday. Toshkentda, poytaxtda u yoqda ishlaymiz. Poytaxtdan kirib keldik. Ijtimoiy tarmoq orqali kuzatib akani, xudo xohlasa, Allohim omadlarini bersin ustakalar Rahmat aka. barchasini, qo'llari dard ko'rmasin. O'zi ko'rgan bo'lsalaringiz kerak, xudo xohlasa, ko'rsatadilar рулевой ga. O'ta chiroyli qilib berdilar. Hozir ko'rsatdim bularga. Hozir ko'rsatdim. Boshday holatda o'zingiz ko'ruvdingiz, a? Shunday, Qanaqaligini. Ha. Siz qayerdan keldingiz, aka? Arnasoy 23-sovxozi. Arnasoy 23-sovxoz. Akalarga salom. Arnasoyliklarga, xudo xohlasa, akamni ham Instagramdan ko'rib, ikkovlari kelishgan. Bularning ishlariga ходовой, rulay kolonka xizmatlarini qilib beryapmiz, xudo xohlasa. Akalar, 6 oy top toza garantiya. Umuman qanaqa holat haydashingizdan qat'iy nazar 6 oy top toza taqillab qolmasligiga, sizni moy qo'yavermasligi aka. Xudo xohlasa, baraka topib minasizlar, aka. Rahmat, sog' bo'lingizlar, charchamaysizlar. Charchamangizlar. Bular. Xo'p, рулевой kolonka, ходовой xizmatlari kerak bo'lsa, akalarim, aloqaga chiqaverasizlar. Bizani manzilimiz Jizzax, Ташкентский ko'cha, Kola bazani yonida.